Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Ona tili darslarimizni yana davom qildiramiz. Qadrli o'quvchilar, bugun biz siz bilan tilshunoslik va uning bo'limlari, fonetika mavzulari yuzasidan suhbatlashamiz. Bir donishmanddan shogirdlari so'rabdi. Ustoz, biz nima qilsak tinch va rohatda umr kechiramiz? Donishmand javob beribdi. Biror joyda birovga bir og'iz ham so'z so'zlamang. Doimo sukut saqlang, debdi. Shunda shogirdlar hayron bo'libdi. Axir so'zlamasdan ham yurish mumkinmi? Doimo sukut saqlayveramizmi? Bizga boshqa yo'l ko'rsating, deyishibdi. Shunda donishmand shunday javob beribdi. Sukut saqlay olmasangiz so'zlang, lekin qisqa va ma'noli so'zlang. Sizning so'zingizdan birovlarga azor yetmasin, debdi. Yaxshi so'zdan ko'rasan mehru vafo, nomunosib so'zlasang yetkay jafo. Dar haqiqat aziz o'quvchilar, doimo so'zlagan so'zimizni o'ylab so'zlashimiz, birovlarning diliga azor bermasligimiz zarur ekan. So'z doriga o'xshatiladi. Ortiqchasi zarar keltiradi. Aziz o'quvchilar, biz siz bilan oldingi darslarimizda til va tilning ijtimoiy hodisa ekanligi haqida bir qancha suhbatlar olib borgan edik. Keling shu mavzuga bir oz qaytib olaylik va keyin mavzumizni davom ettiraylik. Demak, yodingizda bo'lsa, biz tilni ijtimoiy hodisa degan edik. Darhaqiqat, u insonlar orasidagi aloqa aralashuv vositasi hisoblanadi. Tilni xalq yaratadi. Til asrlar davomida sayqallanib boraveradi. Til nutq orqali namoyon bo'ladi. Til o'z ichki tuzilishiga ega, aziz o'quvchilar. Til ichki tuzilishiga ega ekan, demak, so'zni qaysi tarafdan o'rganilishiga qarab tilshunoslikda bir nechta bo'limlar mavjud. Jumladan fonetika, grafika, orfografiya, morfologiya, leksikologiya, orfoepiya, sintaksis, punktuatsiya, uslubiyat, dialektologiya va hokazo bo'limlar. Har bir bo'limning o'ziga yarasha o'rganadigan tomonlari bor ekan. Aziz o'quvchilar, siz tilshunoslikning fonetika bo'limi yuzasidan boshlang'ich sinflarda ham ma'lumotga ega bo'lgansiz. Ya'ni siz alifboni o'rgangan paytingizda tovushlarni talaffuz qilishingiz va ularni yozilishini ham grafika bo'limi asosida o'rganib borgansiz. Tovushlar o'zi aziz o'quvchilar necha xil bo'lar edi? Barakalla, tovushlar 2 xil bo'lar edi. Unli tovushlar va undosh tovushlar. O'zbek tilida tovushlar soni nechta ekanligi ham yodingizdadir? Barakalla. Demak, o'zbek tilida 30 ta tovush bor, lekin alifboda 29 ta harf bilan ifodalanadi ular. Ya'ni alifbodagi j harfi 2 ta tovushni ifodalash uchun xizmat qiladi. Jo'ja so'zidagi j tovushi va ajdar so'zidagi j tovushi 2 ta harfni ifodalash uchun xizmat qilayotgan j harfini bildirar ekan. Orfografiyada biz so'zlarni to'g'ri yozish qoidalarini o'rgansak, orfoepiyada biz talaffuz me'yorlarini o'rganamiz. Shu bilan birga siz morfologiya bo'limi haqida ham ma'lumotga ega bo'lgansiz va oldingi darslarimizda aynan siz bilan morfologiya bo'limi yuzasidan ham takrorlashlar olib borganmiz. Ya'ni so'z turkumlari. O'zbek tilida qanday so'z turkumlari bor edi? Siz mustaqil so'z turkumlarini juda ham yaxshi bilsangiz kerak-a? Barakalla. Mustaqil so'z turkumlari 6 ta edi. Ot, sifat, son, olmosh, fe'l va ravish. Siz ularning har bittasi haqida deyarli ma'lumotga egasiz. Hali yuqori sinflarda ular haqida yana ham chuqurroq ma'lumotga ega bo'lamiz. Bundan tashqari, morfologiya bo'limida biz yordamchi so'z turkumlarini ham o'rganishimiz mumkin. Yordamchi so'z turkumlariga
kömekçi, bağlaucu, yükleme kabi söz türkümleri kiradi. Yordamchi söz türkümleri yodingizda bo'lsa, sözlerini bir-biriga bog'lash uchun, sözlerge qo'shimcha ma'no yuklash uchun xizmat qilar edi. Leksikologiyada sözlerning ma'nolarini o'rgansak, morfologiyada sözlerning aynan qaysi söz türkümüge mansubligini bilib olamiz. Sintaksisda gap, gap bo'laklari, gap tuzish kabi qonun qoidalarini o'rgansak, punktuatsiyada tinish belgilarining ishlatilishini o'rganamiz. Tilshunoslikdagi barcha bo'limlar deyarli bir-biri bilan chambarchas bog'liq. Bugun biz aynan siz bilan fonetika bo'limi yuzasidan suhbatimizni davom ettiramiz. Qadrli o'quvchilar, darsligingizdagi 29-mashqqa e'tiboringizni qarating. Tarbiya kitobidan olingan Muhammad Zehniyning hikmati bilan tanishing. Nuqtalar o'rniga zarur harflarni qo'yib, gaplarni daftaringizga ko'chirib oling. Demak, ushbu hikmatga e'tibor bering. Nuqtalar berilgan, harflar tushirib qoldirilgan ekan, biz ularni o'rniga mos harflarni qo'yib, gapni daftarimizga ko'chirib olishimiz kerak. Xo'sh, qanday harflarni qo'yishimiz mumkin? Demak, quyidagicha. Bolalar o'z otalaridan meros qilib oladigan 3 afzal narsa bor. Bular xushmuomilalik, odob, sadoqat. Siz ekranlaringizda ko'rib turibsiz, demak, biz nuqtalar o'rniga harflarni tanlab, mos keladiganini qo'ydik. Bolalar so'zida r harfi, otalaridan so'zida d harfi, meros so'zida m harfi va hokazo. Demak, ushbu so'zlardan hammasini talaffuz qilib e'tibor bergan bo'lsangiz, afzal va odob so'zlariga alohida to'xtalishingizni so'ragan bo'lar edim. Chunki ushbu joyda f, b undoshlari jarangli undosh bo'lib, talaffuzda ularning jarangsizlashuvi kuzatiladi. Ammo biz imlo qoidalariga ko'ra ularni xuddi shunday tartibda yozishimiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, tovushlar haqida gaplar ekanmiz, tabiatda turli tuman tovushlar borligini siz yaxshi bilasiz. Suvning shildirashi yoki hayvonlarning ovozi yoki biz talaffuz qiladigan turli unli va undosh tovushlar. Demak, tovushlar tabiiy tovushlar va nutq tovushlariga bo'linar ekan. Biz tabiiy tovushlarga nimalarni misol keltirishimiz mumkin? Demak, suvning shildirashi va qushlarning ovozi, qushlarning sayrashi yoki soatning chiqqillashi, eshikning taqqillashi bularning barchasi tabiiy tovushlar hisoblanadi. Nutq tovushlariga esa biz talaffuz qiladigan turli tuman tovushlar kiradi. B, D, O, E, L, M va hokazo. Endi e'tibor qarating. Tovushlar, tabiatdagi tovushlar aynan fizika fanining akustika bo'limida o'rganilar ekan. Tilshunoslikdagi tovushlarchi qaysi bo'limda o'rganiladi? Barakalla, ular tilshunoslikning fonetika bo'limida o'rganilar ekan. Nutq tovushlari deb nimaga aytiladi? Diqqatingizni qarating. Og'zaki nutqning tovush tizimini o'rganadigan tilshunoslik bo'limi fonetikadir. Nutq tovushlari tabiatdagi boshqa tovushlardan farqli ravishda muloqot uchun xizmat qiladi. Tabiatdagi turli tuman tovushlar, hayvonlarning, qushlarning ovozi, suvning va boshqalarning ovozlari bu aloqa aralashuv vositasi emas. Aloqa uchun xizmat qilmaydi. Ular biror bir ma'noga ega emas. Ammo inson tomonidan talaffuz qilinadigan nutq tovushlari albatta ma'noga ega bo'lib, u insonlar o'rtasida aloqa aralashuviga xizmat qiladi. Qadrli o'quvchilar, endi darsligingizdagi 30-mashqqa diqqatingizni qarating. Quyidagi so'zlarni to'g'ri talaffuz qilib o'qing. Ma'nosidagi farqqa e'tibor bering va ular ishtirokida gaplar tuzing.
Sizge dersligingizde bir qancha sözler juftlik holatida berilgan. Ular bitta tovush bilan bir-biridan farq qiladi. Masalan, yondash, yondosh. A unlisi va o unlisi bilan farqlanyapti. Uyim, uyum. Ta'sir, ta'sir. Mard, mard. Qiymat, qimmat. Kaft, keft so'zlari. E'tibor bergan bo'lsangiz, barcha so'zlarimiz bir tovush bilan farqlanyapti. Mana shu bir tovush ularning ma'nosiga ham ta'sir qiladi albatta. Ya'ni yondash so'zi bir ma'noni anglatsa, yondosh so'zi boshqa ma'noni anglatadi. Keling, ularni gap tuzgan holatda tahlil qilib olaylik. Masalaga to'g'ri yondashilsa, yechim topiladi. Yer harakatida unga yondosh bo'lgan sayyora oyning alohida o'rni bor. Demak, mana gap tarkibida ularning ma'nosini yana ham aniqroq tushunib olgan bo'lsangiz kerak. Yaxshi, barakalla. Endi keyingi mashqqa e'tibor bering. 31-mashq. Ushbu mashqda bizga matn berilgan. Aynan bulbul haqidagi matn. Matnda nuqtalar o'rniga biz qavs ichidagi berilgan so'zlardan mosini tanlab qo'yishimiz kerak ekan. Qavs ichidagi so'zlarga ham alohida e'tibor qarating. Matnni o'qish davomida nuqtalar o'rniga qavs ichida berilgan so'zlardan har bittasini qo'yib ko'rib o'qib chiqing. Ma'nosiga e'tibor bering. Ana shunda siz ushbu nuqtalar o'rniga aynan qaysi so'z kerakligini bilib olasiz. Keling, ularni birgalikda topishga harakat qilamiz. Demak, chumchuqdek keladigan kichkina kulrang sayroq kuqush bulbul deb ataladi. Demak, birinchi gapga biz sayroqi so'zini qo'ydik. Qadimgi turkiy tilimizda sandulach ham deyiladi. İkinci gapimizda qadimgi va deyiladi so'zlarini qo'ydik. Bulbulning nolasini sevib tinglashadi. Bu gapda nolasini so'zini qo'ydik. Kuylari qalbda allaqanday yoqimli hislarni uyg'otadi. So'nggi gapimizda esa berilgan so'zlar ichidan yoqimli so'zini mos deb topdik. Siz ham xuddi shu so'zlarni tanladingizmi aziz o'quvchilar? Barakalla. Qadrli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz siz uchun tushunarli bo'lgan bo'lsa, men sizga mustaqil bajarish uchun topshiriq beraman. Mustaqil bajarish uchun siz darsligingizdagi 32-mashqni bajaring. Ish bilganga 1 tanga, gap bilganga 1000 tanga degan fikrga qo'shilasizmi? Shu haqida o'ylab ko'ring. Bekorga shu fikrga qo'shilasizmi degan savol berilgan emas. Munosabatingizni 10-12 gap orqali yozma bayon qiling. Aziz o'quvchilar, bugungi o'qigan matnlarimizdan siz ham xulosa chiqaring va insoniy fazilatlaringizni kundan kunga rivojlantirib borishga harakat qiling. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidin g'ami. Navoiy bobomizning ushbu hikmatli so'zini yod oling. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Qalb ozig'i yoxud hayotiy zaruriyat. Inson javhari qobildir. Agar yaxshi tarbiya topib, buzuq xulqlardan saqlanib, go'zal xulqlarga odatlanib katta bo'lsa, har kim qoshida maqbul, baxtiyor bir inson bo'lib chiqar. Abdulla Avloniy.
Turkiy guliston yoxud axloq. Ko'z oldingizga keltiringa. Sizga dab durustdan bugun ovqatlanmaysan. Bugun oshqozoning dam oladi deyshsa, bu qanaqangi bemanilik deya shu zahotiyoq norozilik bildirasiz. Agar sizdan bugun nega kitob o'qimading yoki farzandlar tarbiyasi bilan nega shug'ullanmading deb so'rashsa, bu mening shaxsiy ishim deb baralla javob berasiz. Biroq har kuni taomlanish lozim bo'lganidek, tarbiya masalasi bilan ham mudom shug'ullanish hayot qonunidir. Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli, bunyodkor zot, hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim-tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib, muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir-oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim-tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish siz u bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana siz bilan 5-sinf tarixdan hikoyalar darslarimizni yana davom ettiramiz. Agar siz darslarga tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz tarixni o'rganishda arxeologiyaning o'rni deb nomlanadi. Ushbu mavzumizda quyidagi reja asosida ko'rib chiqsak. Birinchi, arxeologlar qanday ishlaydilar? İkinci, su osti arxeologiyasi haqida. Keling, bugungi mavzumuzni boshlashdan oldin o'tilgan mavzumuzni qanchalik darajada yaxshi o'zlashtirilganligimizni bir tekshirib olsak. Diqqat qiling, birinchi jadvalga. Birinchi jadvalda birinchi qator arab raqamlari bilan va ikkinchi qator rim raqamlari bilan yozilgan. Va ushbu raqamlarni
noto'g'ri xato yozilganlari mavjud. Aynan xato yozilgan rim raqamini topishga harakat qiling. O'ylaymanki, rim raqamlari yozilish tartibini yaxshi o'zlashtirgan o'quvchi albatta qiynalmasdan bu raqamlarni tezkorlik bilan topib bo'ldi. Tekshirib ko'rishingiz mumkin, agar siz aniqlagan bo'lsangiz. Ha, albatta 16 raqami rim raqamda 14 sifatida ko'rsatilgan ekan. Aslida esa 16 rim raqami mana bunday ko'rinishga ega bo'lishi kerak edi. Endi e'tiboringizni ikkinchi jadvalga qarating. İkinci jadvalda ham iki qismdan iborat jadval tuzilgan va birinchida biz yillarni ba'zan tarix darsliklarimizda ham ko'p uchrab turadi. Bundan deb boshlanuvchi sanalar mavjud va miloddan avvalgi degan sanalar mavjud. Va ularni to'g'ri biz tasavvur qila olishimizni va bundan nechinchidir yil avval deganimizda miloddan avvalgi nechinchi yilga to'g'ri kelishini bilishimiz uchun albatta bunu bu tartibni ham bilishimiz zarur hisoblanadi. Ya'ni misol uchun bundan 2700 yil avval miloddan avvalgi 700-yilga to'g'ri kelar ekan. Ya'ni biz yashagan miloddan keyingi yashagan yillarimiz bu 2000 yilni yashab o'tib bo'ldik. Endi mana shu jadval asosida keyingi topshiriqlarni so'roq o'rinlarida to'g'ri javoblarni aniqlashingiz kerak bo'ladi. Bundan 4-5 ming yil avval deganda biz miloddan avvalgi nechinchi mingyilliklarni tushunamiz. O'ylaymanki, siz javobingizni aniqlab bo'ldingiz va solishtirib ko'rishingiz mumkin to'g'ri javob bilan. Bundan 4-5 ming yil avval miloddan avvalgi 3-2 ming yilliklarga to'g'ri kelar ekan. Diqqat qilgan bo'lsangiz, raqamlar 2-chi va 3-chi ming yillik emas, balki teskarisiga yozilganligiga ham e'tibor bering. Chunki sizga ma'lum, miloddan avvalgi yillar teskari raqamda yozilar edi. Keyingi misol, miloddan avvalgi 6-4 ming yilliklar, ya'ni neolit davri deb ataladi tarixda bu davr. Aynan shu ming yilliklar bundan necha ming yil avval deb to'g'rilab yozishimiz kerak bo'ladi. O'ylaymanki, siz bu topshiriqni ham ishlab bo'ldingiz va mana tekshirib olishingiz mumkin. Bundan 6-8 ming yil avvalgi yillarga to'g'ri kelar ekan. Keyingi yilni ham o'ylaymanki, to'g'ri bajara olasiz. Endi bugungi mavzuni boshlasak. Bugungi mavzumiz tarix faniga yordamchi bo'lgan asosiy sohalardan biri bu arxeologiyaga bag'ishlangan. Tasvirlarda e'tibor bersangiz, albatta arxeologiya deganda har xil qazishma ishlarini olib boruvchi, turli xil yodgorliklardan qimmatbaho tarixiy yodgorliklar, ya'ni topilmalarni qidirib topuvchi arxeolog olimlarni ko'z oldimizga keltiramiz. Arxeologiya aslida miloddan avvalgi 3-4 asrlarda yashagan Platon yoki Aflotun ham deb ataladi O'rta Osiyo tarixida Aflotun tomonidan dastlab ishlatilgan. Ya'ni arxeologiya lug'aviy ma'noda grek tilidan olingan bo'lib, qadimiy fan, ya'ni arxeo qadimiy, logos fan so'zlarining qo'shilmasidan paydo bo'lgan. Arxeologiya dastlab 18-chi asrni o'rtalarida keng rivojlana boshlaydi va 19-chi asrda butun dunyoda arxeologlar qazilma ishlarini keng olib borishida aynan ana shu davr o'ziga xos bir tarixiy davr hisoblanadi. Arxeologik topilmalar turli tuman bo'lishi mumkin. Ularning manzilgohlari ham arxeologik yodgorliklar hisoblansa, ulardan topilgan barcha buyumlar oddiy o'sha paleolit davriga oid bo'lgan, biz uchun unchalik murakkab bo'lmagan bo'lsa-da, oddiy toshlar ham yoki oddiy tayoqlar yoki bir suyak bo'laklari ham arxeologik yodgorlik hisoblanadi. Arxeologik qazilmalar natijasida yurtimizdagi eng qadimgi shaharlar ham aniqlangan.
ve bu şaharlar UNESCO kabi xalqaro tashkilotlarning ro'yxatida o'rin olgan. Albatta ularning rahnamoligida ushbu shaharlardagi arxeologik topilmalar va qadimgi yodgorliklar himoya ostidadir. E'tibor bersangiz, mustaqilligimizdan so'ng ushbu qadimiy shaharlarni UNESCO tomonidan, demak, bir necha o'sha yilliklari yubiley yoshlari nishonlanganligini bilishimiz zarur bo'ladi. Eng qadimgi shaharlardan biri bu, ya'ni 2750 yoshga teng bo'lgan bu Samarqand shahri hisoblansa, demak, e'tibor bering, miloddan avvalgi 8-asrning o'rtalarida dastlab bu shaharga asos solinganligini aynan uning yoshidan bilishimiz mumkin. Keyingi eng qadimgi shaharlardan bular Qarshi va Shahrisabz shaharlari hisoblanar ekan. Albatta ularning yoshi ham Samarqand shahrining yoshi bilan unchalik farq qilmas ekan. 2700 yilligi nishonlangan ekan. Albatta tadqiqotlar natijasida balki yanada mana shu hududlardan qadimiyroq bo'lgan yodgorliklar topilsa kelajakda, balki ular bundan ham uzoqroq tarixi iki ekanligini biz bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu albatta arxeolog olimlarimizning keng ko'lamdagi izlanishlariga bog'liq bo'lar ekan. Keyingi shaharlar bular 2500 yilligi Buxoro va Xiva shaharlarining va 2200 yilligi Toshkent shaharlarining yubiley yoshlari nishonlangan ekan. Endi o'zbek arxeologiyasining rivojlanishiga e'tibor berishimiz kerak. Yuqorida aytib o'tdik. Albatta arxeologiya fani 18-asr o'rtalarida dastlab paydo bo'lgan bo'lsa-da, lekin O'zbekistonda o'zbek arxeologiyasining rivojlanishi aynan 1895 yildagi voqealarga borib taqiladi. Chunki aynan shu yillarda, ya'ni bu vaqtda Chor hukumati O'rta Osiyoni ishg'ol qilgan edi va rus olimlari, arxeolog olimlari dastlab ana shu o'lkamizni arxeologik yodgorliklarni tadqiq qilishni boshlashidan o'zbek arxeologiyasi ham rivojlanishini boshlandi. Va natijada Vasiliy Bartolov degan olimni albatta tilga olishimiz zarur bo'ladi. Aynan uning rahnamoligida dastlab Turkiston o'lkasidagi yodgorliklarni arxeologik tadqiq qiluvchi tugarak tashkil qilingan edi. Uning rahnamoligida juda ko'pgina yodgorliklar aniqlangan. Keyinchalik keyingi yillarda o'zbek arxeologiyasining rivojlanishida, ya'ni Muso Saidjonov va Yahyo G'ulomovlarning xizmatlari katta bo'ldi. Mana tasvirda ko'rib turganingiz Yahyo G'ulomov aynan o'zbek arxeologiyasining otasi desak adashmagan bo'lamiz. Albatta, ularning olib borilgan tadqiqot ishlari natijasida nafaqat O'zbekiston tarixi, balki O'rta Osiyo tarixidagi arxeologik qazilma ishlari keng olib borilgan. Mana ular tomonidan, ya'ni o'zbek arxeologlar tomonidan aniqlangan bir qancha qadimgi yodgorliklarning shahar xarobalarining tasvirlarini ko'rishimiz mumkin. Dalvarzin tepa, Afrosiyob va Tuproqqala yodgorliklarini tasvirini ko'rishingiz mumkin. Yana bir o'ziga xos bir arxeologiyaning yangi bir tarmog'i 20-asrda yuzaga kelgan bir tarmog'i bu dastlab o'sha grek baliqchilari tomonidan qadimiy haykalni olib ketayotgan kema g'arq bo'lgan joy topilgan vaqtdan boshlab suv osti arxeologiyasi paydo bo'ldi fanda. Va keyingi yillarda aynan tadqiqotchi olimlardan bo'lgan fransuz olimi Jakiv Kustoning rahnamoligida aynan suv ostida olib boriladigan arxeologik ishlarni rivojlanishda uning kashfiyotlari albatta katta xizmat qildi. Aynan qaysi kashfiyotini nazarda tutsak bo'ladi?
Albatta, ushbu olimning nafaqat arxeolog sifatida, balki mexanik sifatida yoki bir yangi bir texnikani yaratish qobiliyati ham bo'lganligi uchun akvalangni dastlab ixtiro etgan ekan. Va aynan akvalang suv ostida uzoqroq muddatda tadqiqot ishlarini olib borish uchun qulay imkoniyat yaratgan ekan. Mana aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, ushbu mavzuni darsligingizda berilgan ma'lumotlar bilan yanada boyitib, ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lib olasiz va darsimiz yakunida quyidagi vazifani o'zingizga belgilab oling. Ya'ni o'zingizga ma'lum arxeologik yodgorliklar va ularning joylashgan hududlarini yozib, jadvalni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. O'ylaymanki, ushbu jadvalni to'ldirishda davomida siz ko'proq yanada ma'lumotlarga ega bo'lib olasiz. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Aziz o'quvchilar, xayr, salomat bo'ling. Harakatlar strategiyasi haqida nimalarni bilishimiz kerak? O'zbekistonni rivojlantirishning yo'l xaritasini ko'z oldingizga keltiring. Bilasizki, yo'l xaritasi manzil va maqsadga olib boruvchi reja degani. 2017-yilda siz va bizning vatanimiz O'zbekiston o'zi uchun 5 yillik rivojlanish xaritasini tuzib oldi. Unda 5 ta bosqich va 5 ta yo'nalish bor. Bu ulkan rejalar xaritasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi deb ataldi. Agar harakatlar strategiyasini bir necha yillik bosh reja deb hisoblasak, har yili unga muvofiq davlat dasturi qabul qilinadi. 2017 yil xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili bo'lgan. Prezident virtual qabulxonasi haqida eshitgansiz. Ana shu portal orqali million aholining murojaatlari o'rganildi. Xalq qabulxonalarida odamlar tashvishlariga quloq tutildi. Ularning muammolariga yechim topildi. Ushbu yilda tushgan murojaatlar va takliflardan kelib chiqqan holda 2018 yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Harakatlar strategiyasi asosida barcha yo'nalishlarga zamonaviy ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy etishga, tadbirkorlar va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor kuchaydi. Biz hozir harakatlar strategiyasining 3-chi yili, ya'ni 3-chi bosqichidamiz. Investitsiya taraqqiyot va iqtisodiyotning qon tomiri. Shuni inobatga olgan holda, bu yil esa faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili deb nomlandi va harakatlar strategiyasiga muvofiq davlat dasturi amalga oshirilmoqda. Bilasizmi, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyotiga 100 milliard AQSh dollariga yaqin miqdordagi xorijiy investitsiyalar kiritilgan. Birgina o'tgan 2018 yilda esa 50 milliard AQSh dollariga teng investitsiyaviy kelishuvlarga erishildi. Bu raqamlar strategiya doirasidagi ishlarning haqiqiy ko'lamini yanada yaqqol ifodalaydi. Investitsiyaning kirib kelishi o'z-o'zidan ijtimoiy sohani ham rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bugungi kunda yurtimizda chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard AQSh dollari miqdordagi iqtisodiyotning turli sohalarini rivojlantirishga qaratilgan 500 ga yaqin loyiha amalga oshirilmoqda. Xo'sh, harakatlar strategiyasidagi 5 ta asosiy yo'nalish nimalardan iborat va bu siz o'quvchilarning hayotida, oilasida qanday aks etadi? Masalan, siz ukangiz zamonaviy bog'chaga borishini, o'zingiz sharoitlari a'lo, ta'lim sifati yuqori bo'lgan maktab, kollej, litseyda o'qishni, ota-onangiz o'z ish joyiga ega bo'lib, yaxshi maosh olishini, qulay va zamonaviy uyda oilangiz bilan tinch va baxtli yashashni istaysiz albatta. Shuningdek, kelajakda O'zbekistonimiz dunyodagi rivojlangan mamlakatga aylanishni xohlaysiz. Bular amalga oshishi uchun davlat tashkilotlari doimiy ravishda
kerakli qarorlar chiqarish lozim. Moliya idoralari katta mablag'lar yo'naltirish kerak. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik, savdo aloqalarini yaxshilash darkor. Harakatlar strategiyasi mana shu maqsadlar amalga oshish uchun xizmat qiladi. Rivojlanish xaritasi, ya'ni harakatlar strategiyasining 5 ta yo'nalishiga diqqat qiling. Birinchi ustun moviy rangda va bu yo'nalish davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb ataladi. Bilsangiz, moviy rang osmon va toza suv ramzi. Buyuk Amir Temur bobomiz davlatining bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Ikkinchi ustun esa siyoh rang. Psixologiyada bu rang ordomus, qonun ustuvorligi degan tushunchani anglatadi. Yo'nalish nomi ham shunga muvofiq. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish deb nomlanadi. 3-chi ustun sariq tillarang. O'z-o'zidan tushungandirsiz. Tillarang kuch, qudrat va boylik ramzi. Axir mamlakat taraqqiyoti iqtisod rivojisiz bo'larmi? Shuning uchun bu yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish deb ataladi. Tomirimizda oqayotgan hayot ramzi. Qizil rang esa harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishini ifodalaydi. Bunda odamlar hayotini yaxshilash maqsadi bor. Shuning uchun ham bu ustunga ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nom berilgan. Va nihoyat 5-chi ustun oq rangda. Unda do'stlik, tinchlik va soflikka intilishni ko'rasiz. Bu so'nggi yo'nalish xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat deb ataladi. Mana endi siz harakatlar strategiyasining yo'nalishlari bilan tanishib oldingiz. Keling endi ijtimoiy sohani rivojlantirish yo'nalishida ta'lim va fan sohasini rivojlantirishga qaratilgan islohotlarga quloq tutamiz. Zero ta'lim sohasidagi amalga oshirilgan tub o'zgarishlardan xabardor bo'lish siz bosib o'tayotgan ta'lim zinapoyalarida keyingi qadamni qo'yishga o'ziga xos yo'llanma bo'ladi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 5 sınıf biologiya darsimizni boshlaymiz. Tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, kitob, daftar va o'quv qurollaringizni olib, yaqinroq joylashib o'tiring. Mavzuni boshlashimizdan oldin o'tilgan mavzuni mustahkamlab olamiz. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki siz uyda berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida va a'lo darajada bajarib boryapsiz. Shunday ekan, quyidagi savollarga javob berish siz uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Demak, savolimiz: tirik organizmlar qanday xususiyatlarga ega? Yodingizga tushdimi? Barakalla aziz o'quvchilar. Tirik organizmlar, ya'ni jonli va jonsiz tabiat bir qator o'zining xususiyatlari bilan farq qilar ekan. Ya'ni tirik organizmlar moddalar almashinuvi, oziqlanish, ko'payish, nafas olish, o'sish va rivojlanish kabi xususiyatlarni o'z ichiga olar ekan. Barcha tirik organizmlar borki, ular moddalar aylanishi, demak, ular organizmda bo'ladigan jarayon hisoblanadi. Moddalar almashinuvi asosan 2 bosqichdan iborat, ya'ni assimilatsiya va dissimilatsiya jarayonlari. Bunda energiya to'planadi va energiya ma'lum bir jarayon uchun sarflanadi. Yana bir asosiy xususiyatlardan biri nafas olishi. Demak, barcha tirik organizmlar borki, ular nafas oladi. Ya'ni kislorod yutib, karbonat angidrid gazini chiqaradi. Lekin aziz o'quvchilar, yodingizga tushdimi? O'simliklar fotosintez qilish xususiyatiga ega edi. Fotosintez nima? Barakalla. Fotosintez o'simliklar bargida quyosh nuri ta'sirida organik moddalarning hosil bo'lishi va erkin kislorodning ajralib chiqish jarayoni edi. Tirik organizmlarga xos yana bir xususiyatlardan biri ularning ko'payishi. Demak, ko'payish 2 turga, ya'ni jinsiy va jinsiz turga bo'lib o'rganiladi. Tirik organizmlar oziqlanish xususiyatiga ega bo'lib,
oziqlanishim o'z navbatida ikki turga bo'linadi. Ya'ni tirik organizmlar ayrimlari avtotrof usulda oziqlansa, ayrim turlari esa geterotrof usulda oziqlanadi. Yana asosiy xususiyatlardan biri ularning harakatlanishidir. Aziz o'quvchilar, sizga ma'lumki, ya'ni siz bilasizki, masalan, qushlarning uchganini ko'rgansiz, to'g'rimi? Yoki hayvonlarning yugurganini ko'rgansiz. Demak, o'simliklarnichi? Ularning harakatini ko'rganmisiz? O'simliklar harakatlanadimi? Barakalla aziz o'quvchilar. Albatta, ular ham harakatlanadi. Faqat biz ularni ikki xil harakatini, ya'ni hayvonlarda, qushlarda aktiv harakatni kuzatsak, o'simliklarda esa passiv harakatni kuzatishimiz mumkin. Ya'ni ular sekin harakatlanadi. Biz ma'lum bir vaqtdagina uni kuzatganimizdagina bilishimiz mumkin. Masalan, kunga boqar o'simligini misol qilishimiz mumkin. Ma'lum bir vaqt davomida qarab tursangiz, u yuzini quyoshga qarab buradi. Demak, bu o'simliklarning harakatlanishi. Yoki siz xona gullardan birortasini quyoshga teskari holatda joylashtirsangiz, ma'lum bir vaqtdan keyin ular quyoshga yuzini qaratib oladi. Demak, bu ularning harakatlanishiga misol bo'ladi. Tirik organizmlar borki, ularning barchasi tashqi muhit ta'sirlariga javob beradi, ya'ni ta'sirlanadi. Masalan, uyatcha mimoza gulni keltirishimiz mumkin. Agar ma'lum bir narsa bilan ta'sir ettirsak, har bir tegan barglarni yopib, o'zini yig'ib oladi. Bugungi mavzuimizni daftaringizga yozib oling. Biologiyani o'rganish usullari. Bizga ma'lumki, biologiya bu hayot haqidagi fandir. Biologiyaning obyekti esa bu viruslar, mikroorganizmlar, o'simliklar, zamburug'lar, hayvonlar, odamlar, organizmi, ya'ni ularning to'qimalari, hujayralari va hujayradagi boradigan jarayonlar va hattoki tabiat bilan organizm o'rtasidagi munosabatlar tushuniladi. Demak, bizga ma'lumki, biologiya bir qator bo'limlarini, ya'ni sohalarni o'z ichiga oladi. Bularga, demak, anatomiya, organizmlarni ichki tuzilishini o'rganadigan bo'lsa, demak, fiziologiya yoki embriologiya, genetika, gistologiya, paleontologiya kabi bir qator bo'limlari mavjud. Mana shu bo'limlardagi aniq dalillar asosan, demak, biologiyadagi ilmiy tadqiqot usullaridan foydalangan holatdagina keltirilar ekan. Biologiya fanining rivojlanishida bobo kalonlarimiz Abu Ali ibn Sino, Abu Rayhon Beruniy, Abu Nasr Farobiylarning o'rni beqiyosdir. Ya'ni ularning asarlarida turli xil, masalan, dorivor o'simliklar, organizmdagi kasalliklar yoki hattoki to'g'ri ovqatlanish haqidagi turli xil fikrlar keltirib o'tilgan. O'zbek olimlarining ham biologiya fanida qo'shgan hissasi ulkandir. Jumladan akademik Jaloliddin Azimovich Azimov. Bular zoologiya fanini rivojlanishiga o'zlarining hissalarini qo'shganlar. Ya'ni zoologiya sohasidagi hayvon parazitlarini o'rgangan olimdir. Jura Azimboyevich Musayev, akademik, genetik olim, dunyoda birinchi bo'lib g'uza kolleksiyasini yaratgan olim hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, mana ko'rib turganingizdek, turli xil ilmiy yangiliklarni yaratish, navlarni yaratish va biologiya sohasidagi bir qator o'zgarishlarni kiritish bu albatta biologiyaning ilmiy tadqiqot usullari bilan bog'liqdir. Biologiyani ilmiy tadqiqot usullarini biz bir necha turlarga bo'lib o'rganamiz. Jumladan, kuzatish, taqqoslash, tarixiy va tajriba usullariga. Keling, ular bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, dastlabki, ya'ni usullardan biri bu kuzatish usuli. Kuzatish usuli biologiyaning dastlabki rivojlanish davrida keng qo'llanila boshlangan. Buning yordamida har qanday biologik hodisani ta'riflash, tasniflash mumkin. Asosan inson tomonidan ma'lum bir obyektga ta'sir qilmagan holatda kuzatiladi. Ya'ni biror bir tirik organizmni olishimiz mumkin. Biror bir qushni. Ularni uyasi yoniga hozirgi kunda juda ham rivojlanib ketgan
video kameralar, yani kuzatuv kameralar yok ki çiplerini o'rnatish mumkin. Ve şu holatda yani organizmga, yani tirik organizm yoki o'sha qushlarga ta'sir etmasdan turib, yani yashash tarziga xalaqit qilmasdan turib, bu organizm o'rganib chiqadi. Yani ular qanday oziqlanishi, qanday holatda ko'payishi, ularning o'ziga xos xususiyatlari haqida ma'lumotlar to'planadi. Demak, kuzatish usuli bugungi kunda ham o'zining ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Hozirgi kunda juda ham ayniqsa chiplar, video kameralar rivojlangani sari bu kuzatish usuli ham juda ham keng miqyosda rivojlanib bormoqda. Bu usuldan asosan tirik organizmlarni miqdor va sifat ko'rsatkichlarini tasniflashda foydalanilar ekan. Mana ko'rib turganingizdek, har bir organizmni tug'ilgandan boshlab voyaga yetguncha bo'lgan vaqt davomidagi ularning hayoti o'rganib chiqiladi. Yana bir usullarimizdan biri taqqoslash usuli. Taqqoslash usuli tirik organizmlarning turli xil sistematik guruhlarga, organizmlar yoki biotinozlarning tarkibiy qismlaridagi o'xshashlik va farqini aniqlash yo'li bilan ularning mohiyatini ochishga asoslangan hisoblanadi. Bunda masalan, ikkita qushni olishimiz mumkin. Ularning asosiy bir-biridan farq qiladigan va bir-biriga o'xshash xususiyatlari o'rganib chiqiladi. Dastlab kuzatiladi va taqqoslab solishtirib chiqiladi. Aziz o'quvchilar, ahamiyat bersangiz, demak, biologiyada usullar, ya'ni ilmiy tadqiqot usullari bir-birini bilan o'zviy bog'liqdir, ya'ni bir-birini to'ldirib turadi. Demak, bu usulda ham birinchi dastlab kuzatiladi va aniq fikrlarga kelinib, solishtirib, xulosa chiqaziladi. Taqqoslash usulidan olingan ma'lumotlar asosida hujayra nazariyasi, biogenetik va urusiy o'zgaruvchanlikning gamologik qatorlari kabi qonunlar kashf etilgan. Shu o'rinda sizga bir misol keltirmoqchiman. Mana bu yerda ko'rib turganingiz ayiqlar, to'g'rimi? Bularning tuzilishi tashqi tomondan bir-biriga o'xshash bo'lishi mumkin. Ularning nafas olishi bir-biriga o'xshashdir. Lekin ularning yashash muhitidagi va oziqlanishdagi bir-biridan farq qiladigan xususiyatlar aynan taqqoslash usuli yordamida o'rganilar ekan. Biologiyadagi tadqiqot usullaridan yana biri, demak, tarixiy usul. Tarixiy usulning biologiya faniga kirib kelishi bu Charles Darwin nomi bilan bog'liqdir. Bu usul biologiyada chuqur sifatli o'zgarishlarning vujudga kelishiga sabab bo'lgan omillarni o'rganadi. Charles Darwin o'zining Beagle kemasida bir necha yil davomida sayohatga chiqadi va o'sha sayohatlari davomida tirik organizmlarning o'ziga xos xususiyatlari, ularning kelib chiqishdagi asosiy xususiyatlariga e'tibor qaratiladi. Shu o'rinda aytishimiz joizki, tarixiy usul yordamida, ya'ni asosan u organik dunyoning evolyutsion ta'limoti yaratilgan. Tarixiy usul hayotiy hodisalarni o'rganishni asosiga aylangandir. Shu o'rinda mana ko'rib turganingizdek, paleontolog olimlarining fikricha, mana ko'rib turganimizdagi otlarni dastlabki kelib chiqishda ular dastlab kichikroq hajmdagi, lekin yirtqich hayvon bo'lganlar va ma'lum bir vaqt davrlar osha ularning oyoqlari uzunlashib borgan va oyoqlarda mana tuyoqlar paydo bo'lgan va keyinchalik o't bilan oziqlanadigan jonzotga aylanganliklarini keltirib o'tishgan. Yana bir asosiy usullarimizdan biri tajriba usuli. Demak, tajriba usuli biologiyada o'rta asrlarda rivojlangan bo'lsa, fizika va kimyo fanlarining rivojlanishi bilan, ya'ni u keng miqyosda qo'llanila boshladi. Bu usul Abu Ali ibn Sino nomi bilan bog'liqdir. Ya'ni tibbiyotning otasi bo'lgan ulug' hakimimiz Abu Ali ibn Sino o'zlarini 5ta jilddan iborat bo'lgan tib qonunlar asarida nafaqat dorivor o'simliklar, ularning o'ziga xos xususiyatlari, balki organizmlarda bo'ladigan kasalliklar, ularni davolash usullarigacha turli xil ma'lumotlarni bizga qoldirib ketganlar. Tajriba yoki eksperimental usuli orqali biz organizmlardagi voqea hodisalarni boshqa usullarga qaraganda chuqurroq, ya'ni dalillar orqali o'rganar ekanmiz. Mana bunga gullarni misol qilishimiz mumkin. Ahamiyat bering. Mana turli xil rangli idishlarga, ya'ni rang solingan idishlarga
bir xil rangdagi oq gullar solingan. Va ma'lum bir vaqtdan keyin, 2 soatlar o'tgandan keyin o'sha solingan oq gullar idishdagi rangga qarab o'zgara boshlangan. Masalan, ko'k rangdagi idishga solingan oq gul havo rangga, mana siyoh rangdagi idishdagi gul esa siyoh rangga, mana qizil idishdagi gul nisbatan qizilroq, mana sariq va ko'rib turganingizdek yashil holatga, ya'ni ularning gultoj barglarini rangi o'zgara boshlangan. Demak, buni o'rganishdan asosiy maqsad nima? Buni o'rganishdan asosiy maqsad o'simliklarda, ya'ni ularning poyalarida doimo moddalar harakatda bo'ladi. Mana shu jarayon orqali biz moddalar harakatlanishini o'rganishimiz mumkin. Ya'ni ranglar moddalarining harakati mana shu orqali gullargacha, tojibarglargacha yetib borar ekan. Demak, bu tajriba usulining mohiyati mana shunday ekan. Yana bir biz bunga siz 5-sinfni endi boshladingiz. Keyingi darslarda, masalan, laboratoriya mashg'ulotlarida yoki yuqori sinflarga o'tganingizda bu usuldan juda keng miqyosda foydalanishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, mana bugungi kunda yuqorida berilgan biologiyani tadqiqot usullari, ya'ni kuzatish, taqqoslash, tarixiy tajriba usullaridan foydalangan holatda, ya'ni har bir sohaga ma'lum bir o'zgarishlar olib kelinmoqda. Aziz o'quvchilar, biologiyada ilmiy tadqiqot usullarining o'rni benihoya kattadir. Demak, uni quyidagi misol orqali ko'rishimiz mumkin. Masalan, aholi soni ortishi bilan aholini oziq-ovqatga, kiyim-kechakka bo'lgan ehtiyoji ham orta boradi. Bu borada asosan o'simliklar, mikroorganizmlar, hayvonlarning yuqori mahsuldor shtamlari, navlari va zotlarni yaratish katta ahamiyatga ega bo'ladi. Demak, bu o'z navbatida o'simliklarni tuzilishi va xususiyatlarini o'rganishni talab etadi. Ya'ni biz o'simliklarni o'ziga xos xususiyatlarini yaxshi bilsak, demak, undan mo'l hosil olamiz. Ya'ni yaxshi daromadga ega bo'lamiz. Chorvachilikda ham xuddi shunday. Demak, chorvachilikda hayvonlarni qanday boqishni bilsa, qo'y va mollardan shunchalik yaxshi foyda olish mumkin. 17-asrda italiyalik shifokor olim Francesco Redi tajriba o'tkazadi. Ya'ni tajribada 3 shisha idish olib, ularga go'sht bo'laklarini joylaydi. Birinchi idishni qopqog'ini ochiq qoldiradi. Ikkinchi idishni doka bilan berkitadi va uchinchi idishni berk holatda, zich holatda yopiladi. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, demak, birinchi idishda, ya'ni ochiq qolgan idishdan qurtlar va pashshalar uchib chiqadi. Ikkinchi va uchinchi idishda o'zgarish sodir bo'lmaydi. Demak, Redi biologiyani o'rganish usullaridan, ya'ni tadqiqot usullaridan foydalanib, quyidagi tajribani, ya'ni organik olamda hech narsa o'z-o'zidan paydo bo'lmasligini tajriba qilib ko'rsatgan. Biologiyada kuzatish, tarixiy taqqoslash, tajriba usullaridan foydalanib, olimlar juda ko'p yangiliklar yaratganlar va shu asnosida ular ulkan mukofotlarga loyiq bo'lganlar. Jumladan Asamu Simamura va uning hamkasblari, demak, nuratilganda yaltirab ko'rinadigan oqsilni kashf etishgan va ular Nobel mukofotiga sazovor bo'lishgan. Aziz o'quvchilar, siz ham yaxshi o'qisangiz, ilm-fanga qiziqsangiz, yuqoridagi keltirib o'tgan olimlarimiz, ya'ni yetuk olimlarimiz singari dunyo biologiya fanining rivojlanishiga hissasini qo'shadigan inson bo'lib yetishasiz. Biz sizga ishonamiz. Demak, topshiriq javoblardan qaysi biri tajriba usuliga misol bo'ladi? Ko'rib turganingiz A javob otlarning kelib chiqishi, B javobda mana ayiqlar tasvirlangan, C javobda mana gullar, turli xil rangli idishdagi gullar va inson tomonidan voqelikni o'rganishi. Demak, ulardan qaysi biri tajriba usuliga misol bo'ladi? Barakalla zukkov o'quvchilar, topishga ulgurdingiz, to'g'rimi? Demak, C javobimiz, ya'ni rangli idishlardagi gullarning ranglarini o'zgarishi tajriba usuliga misol bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlarni daftaringizga yozib oling.
Birinchi topshirig'imiz biologiyani o'rganish usullari mavzusini diqqat bilan o'qing va mavzu savollariga javob toping. Mavzuga doir qo'shimcha ma'lumotlar topishga, ya'ni qiziqarli ma'lumotlar topishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nimani anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Liebe Freunde, ich bin sehr froh, Sie wiederzusehen und wir beginnen unsere Stunde Deutsch in der 5. Klasse. Und das Thema unserer Stunde ist meine Adresse. Wir haben Plan der Stunde und heute zuerst kontrollieren wir die Hausaufgaben, lernen wir die Wörter, arbeiten wir an der Grammatik, ergänzen wir die Sätze, lesen wir den Text, machen wir Übungen und zum Schluss bekommen Sie die Hausaufgabe. Also, wir beginnen unsere Stunde. Und beginnen wir mit Prüfungen der Hausaufgaben. Die Hausaufgabe war Text ergänzen. Zuerst prüfen wir. Also, meine Familie und ich, meine Eltern heißen Aziza und Odil. Meine Mutter ist 35 Jahre alt. Mein Vater ist 38 Jahre alt. Meine Schwester heißt Nadira. Sie ist 20 Jahre alt. Mein Bruder heißt Pulat und er ist 8 Jahre alt. Ich glaube, Sie richtig gemacht haben. Wir gehen weiter. Und zweite Übung war Übung 3. Und hier sollen Sie die Sätze ergänzen mit Possessivpronomen. Wir arbeiten weiter. Und nächste Aufgabe, Übung 3. Hier sollen Sie die Sätze mit Demonstrativpronomen ergänzen. Nächste Aufgabe, Übung 3. Hier sollen Sie die Sätze mit Demonstrativpronomen ergänzen. Also wir prüfen. Der erste Satz. Schüler lernt gut. Dieser Schüler lernt gut. Zweite. Das Heft Schülerin ist sauber.
Das heft diese Schülerin ist sauber. Dritte, der Lehrer kontrolliert Hausaufgaben. Der Lehrer kontrolliert diese Hausaufgaben. Vierte, der Lehrer gibt Schülerin einige Übungen. Der Lehrer gibt dieser Schülerin einige Übungen. Und ich glaube, sie richtig gemacht haben. Und gehen wir weiter. Liebe Kinder, machen Sie bitte eure Vokabelhefte auf und schreiben die neuen Wörter ein. Wir lernen jetzt neue Wörter. Also, unser Thema heißt meine Adresse. Und hier gibt es die neuen Wörter zu diesem Thema. Ich lese die neuen Wörter vor und Sie bitte hören aufmerksam zu. Die Adresse: Mansel, liegen, Jotmok, Joylaschmok, weit, Uzok, das Haus, Üy, das Einfamilienhaus, bir oyla üçün hovli Üy, das Hochhaus, köp kavatli Üy, der Stock oder das Stockwerk, Kavat, der Fahrstuhl, Lift, in der Straße, köçede yaşamok, auf der Straße, köçede oynamok, zu Fuß gehen, piyoda yürmok, mit dem Bus fahren, Автобуста бармок. Wir arbeiten weiter. Wie fragen wir nach einer Adresse und antworten? Wir benutzen Possessivpronomen. Zum Beispiel, wie ist deine Adresse? Meine Adresse ist Navai Straße Nummer 5. Demek kim bilan dur tanishganimizda biz manzilin qanaqa deb so'raymiz. Mening manzilim deb javob beramiz. Biz bugun sizlar bilan possessiv pronomen, ya'ni egalik olmoshlarini qaytarib olamiz. Possessiv pronomen, egalik olmoshlari. Egalik olmoshlari narsa predmetning biror shaxsga qarashli ekanligini ifodalaydi. Demak, ich, men, meine Adresse, mening manzilim, du, sen, deine Adresse, senin manzilin, er, es, u, seine Adresse, uning manzili, sie, u, ihre Adresse, uning manzili. Bilamiz, nemislida 3-ta rod bor, mužskoy, srednyi va ženskiy rod. Shuning uchun, demak, ular rod bo'yicha ajralgan. Weiter, wir, biz, unsere Adresse, bizning manzilimiz, ihr, siz, eure Adresse, sizning manzilingiz, sie, ular, ihre Adresse, ularning manzili va sie, siz, ihre Adresse, sizning manzilingiz. Bilamiz, demak, siz, sie, katta harfla yozilgan, bu Höflichkeitsform, ya'ni hurmat shakli. Wir gehen weiter. Heutzutage baut man in unserer Republik viele Einfamilienhäuser und viele Hochhäuser. Demek ki hozirgi bizning kunda respublikamizda juda ko'p uylar qurilmoqda. Ko'p qavatli uylar va masalan kottejlar. Demak, kelinglar biz hozir sizlar bilan uyning qavatlarini nemis tilida sanab chiqamiz. Also, der 20. Stock, der 19. Stock, der 18. Stock, der 17. Stock, der 16. Stock, der 15. Stock, der 14. Stock, der 13. Stock, der 12. Stock, der 11. Stock, der 10. Stock, der 9. Stock, der 8. Stock, der 7. Stock, der 6. Stock, der 5. Stock, der 4. Stock, der 3. Stock, der 2. Stock und der 1. Stock. Biz sizlarga hozir tartib sonlarini qaytarib oldik. Demak, von 2 bis 19 bildet man ordnungszahl Wörter mit der Nachsilbe T, von 20 mit der Nachsilbe St. Zum Beispiel 2, 2, 11, 11, 20, 20. Demak, tartib sonlar predmetning tartibini bildiradi. Va ular nemis tilida, demak, 2 dan 19 gacha bo'lgan sonlarga T qo'shimchasi qo'shiladi. 20 dan keyingi sanoq sonlarga esa tartib sonlarga st qo'shimchasi qo'shiladi.
Ausnahmen sind der, die das erste, dritte, siebte, achte. Demek bundan müstesna 1, 3, 7 ve 8 sonları. 1. Der erste Stock. 3. Der dritte Stock. 7. Der siebte Stock. 8. Der achte Stock. Bunu sizler yoktan bilişiler gerek buladı. Wir arbeiten weiter. Und jetzt ergänzen wir die Sätze. Also hier gibt es ein Haus und wir sollen die Sätze ergänzen. Zum Beispiel, Max hat eine Katze. Er wohnt in welchem Stock wohnt Max? Also, Katze befindet sich im zweiten Stock. Hier steht zweiten Stock. Weiter, zweite, Frau Müller hat viele Blumen auf dem Balkon. Wo sehen wir viele Blumen? Ja, richtig. Wir sehen viele Blumen im vierten Stock. Sie wohnt im vierten Stock. Weiter. Anna hört Musik. Sie wohnt im, richtig, sie wohnt im dritten Stock. Weiter. Thomas wohnt sich gern. Wo befindet sich Thomas? Ja, das ist Thomas und er wohnt im fünften Stock. Also sehr gut. Im Lehrbuch gibt es einen Text. Ich lese diesen Text vor und Sie hören bitte aufmerksam zu. Meine Adresse, Menink Manzilim. Ich heiße Barno. Ich lebe in Taschkent. Meine Adresse ist Novaya Straße Nummer 30. Mein Haus ist nicht groß. Meine Schule liegt nicht weit von meinem Haus. Ich gehe in die Schule zu Fuß. Und nächste Aufgabe zu diesem Text. Wir sollen Fragewörter ergänzen. Demek biz bu vazifada so'roq so'zlarini to'g'ri joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Kelinglar yana bir bor so'roq so'zlarini qaytarib olamiz. Vi qanaqa qanday, vo qayerda, ver kim. Also, wohnt Barno? Wohnt Barno? Richtig. Wo wohnt Barno? Barno qayerda yashaydi? Weiter. Wie ist ihre Adresse? Uning manzili qanaqa? Weiter. Ist ihr Haus? Wie ist ihr Haus? Uning uyi qanaqa? Weiter. Wo liegt ihre Schule? Wo liegt ihre Schule? Uning maktabi qayerda joylashgan? Va oxirgisi. Wer geht in die Schule zu Fuß? Kim maktabga piyoda boradi? Wir gehen weiter. Nächste Aufgabe ist Leseverstehen. Also, steht dieser Satz im Text oder nicht? Barno lebt in Samarkand. Steht dieser Satz im Text? Nein, Barno lebt in Taschkent. Weiter, ihre Adresse ist Novaya Straße. Richtig oder falsch? Ja, richtig. Sie wohnt in der Novaya Straße. Ihr Haus ist groß. Richtig oder falsch? Falsch. Weiter, ihre Schule liegt weit von ihrem Haus. Richtig oder falsch? Ja, dieser Satz ist falsch. Sie geht zu Fuß. Richtig oder falsch? Richtig. Okay, sehr gut und wir gehen weiter. Und heute arbeiten wir an der Grammatik und unser Thema ist Verben haben und sein im Präsens. Präsens, bu hozirgi zamon shakli. Demek biz haben va sein yordamchi fe'llarning tuslanishini yana bir bor qaytarib olamiz. Demek sein fe'li bor bo'lmoq deb tarjima qilinadi, lekin gapda esa o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi. Demek uni tuslanishini bir ko'rib chiqamiz. Ich bin, du bist, er sie es ist, wir sind,
ihr seid, sie, sie sind. Also zum Beispiel, ich bin Lehrerin. Men uchtuçman. Ihr seid Schüler. Siz uquvchisiz. Das Mädchen ist lustig. Qiz bola xursand. Der Junge ist gesund. O'g'il bola sog'lom. Ko'rib turganingizdek, bin, seit, ist demak fe'llar o'zbek tiliga tarjima qilinmadi. Keyingisi, weiter. Und jetzt konjugieren wir ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Haben fe'lidan keyin ot hamisha akkuzativ kelishigida va noaniq artikl bilan ishlatiladi. Haben fe'li esa bor bo'lmoq, ega bo'lmoq deb tarjima qilinadi. Ich habe ein Buch. Menda kitob bor. Wir haben einen Ball. Bizda koptok bor. Die Oma hat eine Katze. Buvimda mushuk bor. Und jetzt machen wir eine Übung. Hier sollen wir die Sätze ergänzen. Ich ein Buch. Ich habe ein Buch. Menda kitob bor. Du faul. Du bist faul. Er einen Bleistift. Er hat einen Bleistift. Wir einen großen Hund. Wir haben einen großen Hund. Er lustig und klug. Er ist lustig und klug. Ihr auch einen Hund? Habt ihr auch einen Hund? Sie ordentlich. Sie sind ordentlich. Zum Schluss bekommen Sie die Hausaufgabe. Hausaufgabe. Liebe Kinder, Sie sollen schriftlich auf die Fragen antworten. Erste Frage. Wo wohnen Sie? Zweite. Wie ist Ihre Adresse? Dritte. In welchem Haus wohnen Sie? Vierte. Wie ist Ihr Haus? Fünfte. In welchem Stock wohnen Sie? Sechste. Wo liegt Ihre Schule? Siebte. Gehen Sie zu Fuß in die Schule? Liebe Kinder, heute haben wir sehr gut gearbeitet. Und unsere Stunde ist zu Ende. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Viel Spaß. Auf Wiedersehen. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi 10 tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'liqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin.